Siz bilganmisiz, ayrim odamlarning sochi qisqa ko'rinsa-da, aslida juda uzun bo'lishi mumkin. Ba'zi insonlarning sochi shunchalik qattiq va mayda zavqqa egaki, avval qarashda juda qisqa tuyuladi, ammo ularni asta-sekin yozsangiz, haqiqiy uzunligiga hayron qolasiz. Bu tabiiy tuzilish, bosh terisi uchun quyoshdan himoya. Qalin va qattiq sochlar tanani qizib ketmasligi uchun tabiiy soyabon vazifasini o'taydi. Ular namlikni saqlaydi va ultrabinafsha nurlarini to'g'ridan-to'g'ri ta'sirini to'sadi. Albatta, bunday sochni yozish mumkin, ammo oddiy dazmol yetarli emas. Buning uchun kuchli asboblar va sabr bilan har bir tolani alohida yozish kerak bo'ladi. Lekin qancha ehtiyot bilan yozilmasin, baribir vaqt o'tishi bilan soch yana o'zini tabiiy shakliga qaytadi. Shu bois ko'pchilik tabiatga qarshi kurashmasdan, aksincha o'zining o'ziga xos zavqlarini qo'llab-quvvatlaydi. Ulardan uslubli soch turmaklarini yasaydi yoki qulaylik uchun qisqa qilib kesib yuboradi. Soch bu faqat tashqi ko'rinish emas, u insonni madaniy merosi va ajdodlari tarixi haqida so'zlab beradi. U ko'pchilik uchun faxr manbai hisoblanadi. Endi savol, siz ham tabiat sovg'a qilgan sochingizni o'zgartirarmidingiz yoki uni tabiiyligicha qoldirgan bo'larmidingiz? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.